Chorva ishxozlari, mana hozir bugun 18 dekabr, ishlarimiz davom etyapti. Kimga shunaqa ishonchli дробилка kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bizda behijolat, hali bir xilga o'xshab bu nimalar hammasi maytdan asosan ish nima bas, yupqa material bas. Mana hozir sizlarga trubani ko'rsatamiz. Bu lekin trubalar. Mana shu trubani nimasi, qalinligi mana shu darajada bo'ladi. Bu salkam 1 santimetr chiqadi, akalar. Kimga shunaqa ishonchli дробилка lar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana bu моховой pichoqlari. Молотка esa молотка, pichoq qo'yib berilsa, pichoq aynan qo'yiladi. Mana pichoqlari ham qalin. Mana, akalar. 24 talik bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Mana yomg'ir bo'lishiga qaramasdan hozir aynan bitkazyapmiz, Xudo xohlasa. Ishonchli, baya behijolat, mana ichilarini ham ko'rsatib qo'yamiz, tayyorlari. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Ekranda nomerlar qoldiramiz.